Külde bosa yetimlerde yüzüge saçaman, ta ki adamlar unga etibar bermaslikleri uchun shunday qilaman dedim. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam yetimlar borasida ba'zi hadislarda shunday degan ekanlar, yetimlarni yig'isidan arsh larzaga kelar ekan. Arsh larzaga kelar ekan. Alloh taolo shunda aytar ekanki, ey farishtalarim, otasidan judo qilganim bu valani kim yig'latdi? Kimki yetimni yemoq ichmoq, ya'ni non suv bilan ta'minlamasa, ta'minlasa yoki yetimni farzand qilib boqvasa, Alloh unga jannatni vojib qiladi degan ekan. Hikoya qilishlaricha Ibrohim alayhisalom tamaddi qilishdan oldin 1-2 chaqirim aylanib kelar ekanlar. Bu tomonga 2 chaqirim yurar ekanlar, mehmon oxtarar ekanlar. Hech qachon o'zlari taom yemas ekan. Bu tomonda bo'lmasa bu tomonga 2 chaqirim, bu tomonga, bu tomonga 4 tomonga 2 chaqirimdan yurib top almasalar keyin o'zlari yerkanlar. Topsalar qo'ymay uyga olib kelib billa men bilan taomlanasizlar ekanlar. Mehmon do'stidilar. Hop. Yurar ekanlar, dasturxonga birga o'tirishga odam qidirar ekanlar. Bir kuni Hazrat Ali roziyallohu anhu yig'lab o'tirgan ekanlar. Ko'rgan odamlar nimaga yig'layapsiz deb so'rashganda Hazrat Ali'ning javoblari shunday bo'ldiki, 7 kundirki dasturxonimga bitta ham mehmon kelmadi debdilar. 7 kundirki dasturxonimga bironta mehmon kelmadi. Allohning nazaridan qolganga o'xshayman dedilar. Xudoning nazaridan qolganmanki mehmon kelmay qo'ydi manikiga, shundan qo'rqib yig'layapman degan ekanlar. Bu mavzuda payg'ambarimiz alayhisalom hadislarida aytilishicha kimiki Allohning rizosi uchun bir qorni ochdi, to'yg'assa, u odam uchun jannat vojibdir. Kimiki bir ochdi, tamaddi qilishiga to'sqinlik qilsa, Alloh qiyomat kuni undan fazilatni olib qo'yadi va uni azoblaydi. Sahih odam Allohga yaqindir. Sahih odam jannatga yaqindir. Sahih odam insonlarga ham yaqindir. Sahih odam jannatdan uzoqdir. Baxil odam bo'lsa Allohdan uzoqdir, jannatdan uzoqdir, insonlardan uzoqdir, ammo jahannamga yaqindir. Alloh taoloning nazdida johilu sahovatlik. Johil odamu ammo qo'li ochiq sahovatlik odam obitu baxil odamdan yaxshi ekan. Obid kechalari bilan uxlamay namoz o'qiydi. Lekin baxil bo'lsa, Xudoy taolo undan bitta johil bandasini ustun qo'yar ekan, qo'li ochiq bo'lsa. Demak, nima ekan islom din degani faqat namozdan iborat emas, birodarlar. Mana bu tomonlari ham bor. Namozda hamma ham o'qiveradi, bunga pul ketmaydi-da. To'g'rimi? Pul ketadiganiga nima qilgan? U haqiqiy mu'min bo'ladi. Namozda o'qiversak-ku, pulimiz bo'lsa-yu, ana yerda ochayotgan odamga qaramasa ikki pul namozimiz. Islom degani bitta namoz bas, zakot bor, sadaqa fitrlar bor, haj bor, roza bor, ko'p narsani amal qilishimiz kerak. Xo'p. Qiyomat kuni bo'lganda insonlarni 4 toifasi so'roq savolsiz jannatga kirar ekan. Birinchi, ilmiga amal qilgan olim so'roq savolsiz jannatga kirar ekan. Ikkinchi, Alloh rizosi uchun hajga borgan, hajdan kelgandan keyin umrini oxirigacha yomonlik qilmagan hoji ham so'roq savolsiz kirar ekan. Uchinchisi, islom dinini taratmoq uchun, yoymoq maqsadida iymonsizlar bilan urushib, urushda shahid bo'lgan kishi ham so'roq savolsiz jannatga kirar ekan. To'rtinchisi, haloldan pul topib, so'ngra riyoga berilmasdan, o'zini ko'z-ko'z qilmasdan, mana shu molini Alloh yo'lida harjlagan sahih kishi so'roq savolsiz jannatga kirar ekan. Endi bu 4 toifa jannatga kirayotganda oldin siz kiring deb bizga o'xshagan nima qil iltifot qilar ekan, bir-birimizga hurmat qilib siz oldinda yuring, oldin kiring deymiz, shunaqa muomala bo'lar ekan. Hazrat Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Payg'ambar alayhisalom aytgan ekanlarki, Allohni
shunday bandalari borki, boshqa bandalarning manfaatini deb ularga ko'p ne'matlarni ato qiladi. Kim baxillik qilsa, Alloh u ne'matlarni olib boshqasiga beradi. Voy odam baxil bo'lsa, bir kun kelib davlat qo'ldan ketib, saxovatli odamni qo'liga o'tib ketar ekan. Sahovat jannat daraxtlari orasidagi bir shunday daraxtdirki, shoxlari dunyoga tashlab qo'yilgan, osilib turibdi. Juda ko'p, 10 ta shoxi bordir, 20 ta tashab qo'yilgan. Kim mana shu shoxlardan bittasiga yopishsa, o'sha shox uni jannatga olib boradi. Bu shoxdan murod sahovatli turi ko'pda, kimdir umrbod pulimdan yetimxonaga yordam qilaman degan shoxini ushadi. Kimdir masjidni doim ta'mirini men qilaman deb bu shoxini ushadi. Kimdir falon kasallarda dorisini olib beraman deb bu shoxini ushadi. Kim qaysi shoxiga osilmasin, nomi sahovatmi, u jannatga olib boradi. Oxiri bo'sha shoxiga osilib, oxiriga chiqsa ildizi jannatda bo'ladi. Xo'p, Jabir ibn Abdulloh roziyallohu anhu keltirgan rivoyatlarda payg'ambar alayhisalom aytadilarki, qaysi amallar fazilatliroq yo Rasululloh deb sahobalar so'rashibdi. Amallarning ichida eng ulug'rog'i qaysi degani. Shunda payg'ambari Xudo sabr bilan sahovat degan ekanlar. Sabr ham yaxshi narsa, sahovat undan ham yaxshi narsa. Yana sahobalardan bittalari payg'ambarimizga aytibdilarki, yo Rasululloh, aytingchi, qanaqangi amal meni jannatga kirishimga sabab bo'ladi? Desa, ochlarni yedirmoq, qonni ochdi qonini to'yg'izish, yetimni boshini silash, har bir odamni haqiga duo qilish, musulmonni keyin chiroyli va to'g'ri so'zlarni so'rashlik odamni gunohini kechirishiga sabab bo'lib, jannatni vojib qiladi degan ekanlar. Mana endi hop mana bu yerda Sahl ibn Sa'd roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Payg'ambar alayhisalom aytgan ekanlarki, ana va kafilul yatim fil jannati hakaza va ashara bis-sababati wal wusta va farraja baynahuma. Janobimiz aytgan ekanlarki, yetimga kafillik qiluvchi yoki yetimni boqmagan odam yoki boqmamaganini doim nafaqasini qilib turgan odam jannatda men bilan mana shunday degan ekanlar. Ikkala qo'llarini arasini ochib yopib, bu degani juda yaqin degani. Mana bu ko'rsatkichga buni katta barmoq qancha yaqin bo'lsa, jannatda menga eng yaqin qo'shni yetimni boqqan, tarbiya qilgan odamdir dedilar. Hazrati Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda payg'ambar aytadilarki, As-so'i alal armalati val miskin kal mujohidi fi sabilillah. Tul xotin bilan miskinlarga muruvvat qiluvchi odam Alloh taolo yo'lida kofirlar bilan jang qilgan mujohidning misoliga o'xshagandir. Mujohid qancha savob olsa, bunga ham shuncha savob beriladi dedilar. Yana bir hadis shariflarida aytdilarki, besat taom al-valimat besat taamin valimati yud'a ilayha al-aghniya va yutrakul fuqara. Dunyodagi eng yomon taom, eng yomon yemish ovqat shunday to'yda taomiki, o'sha to'yga faqat boylar chaqirilib, kambag'al faqirlar chaqirilmaydigan to'yda taomidan yomon taom yo'q ekan. Shuning uchun to'y qilganimizda aralashish kerak ekan. Tanlab atmasdan ba'zilar faqat o'ziga manfaati borini aytadi. Qo'shni kambag'al bo'lsa aytmaydiganlar bor. O'zidan katta lavozimdagilarda bir tinga olmasa ham borib aytib ketadi. O'shanaqa to'yni taomi eng yomon taom ekan. Xudo shundan saqlasin. To'y qilgan odam bag'ri keng bo'lishi kerak. Aralashiga mahallada gadoy ham bordir, boy ham bordir, ministr ham bordir, hammasi musulmon atoramiz. Yaxshi bo'lar ekan. Abu Avfo roziyallohu anhu payg'ambar alayhisalomdan rivoyat qilgan hadisda, kimiki mehribonlik bilan yetimni boshini silasa, yetimni boshidagi sochni adadicha Alloh taolo savob ato qilar ekan. Xo'p, Imom Muslim hazrati Oysha onamizdan rivoyat qiladilar.
Oysha onamız aytadılar ki, huzurumga bir miskine ayol kirib keldi. Judayam miskin. Uni iki nafar yosh qizalag'iyam birga kirdilar. Mandan yordam so'radi. Qarasam tokchada 3 dona xurmo bor ekan. Uchovga bittadan bo'ladi deb hammasini olib berdim. Ayol qizlarni har biriga bittadan xurmo berdi. 3-chi xurmoni endi og'ziga oboradi. Qizlar shosha-pisha xurmolarni yeb ayolga qo'yib turishdi. Uni ham berdi shiyapti. Labiga tegmaganida. Haligi xotin to'xtadida bechora ayol o'ziga tegishli bo'lgan xurmoni ikkiga bo'lib qizlarga berdi yarimtadan. O'zi yemadi. Ayolni bu ishi meni lol qoldirdi, ajablantirdi. Va men bu voqeani payg'ambar kelganlarida u kishiga aytib berdim. Payg'ambar alayhisalom aytdilarki, albatta Alloh o'sha ayolga jannatni vojib qildi dedilar. Mana mehribonlik. Endi hadis sharifdan ma'lum bo'ladiki, muhtaram jamoat. Onalar hadisi sharifdagi ayolga o'xshab, yosh bolalariga mehr ko'rsatsalar, ayniqsa otasidan ayrilgan yetim bolalarga ana shunday mehr ko'rsatsalar, inshaalloh bularga ham Xudo taolo jannati vojib qilsa ajab emas. Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi, kimiki bir musulmonni bu dunyo tashvishlaridan bitta tashvishini ketqazsa, Alloh taolo uni ham oxirat tashvishlaridan bo'lgan bitta tashvishini ketqazadi. Kimiki qiyinchilikda qolgan bir mu'min kishini ishlarini osonlashtirsa, Alloh taolo uni ham bu dunyodagi, ham oxiratdagi qiyinchiligini bartaraf qilar ekan. Kimiki bir musulmonni aybini berkitsa, Alloh taolo o'sha bandani dunyoyi oxiratdagi aybini bekitar ekan. Oysha onamiz roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Payg'ambar alayhisalom aytdilarki, saxovat bir daraxtdirki, ildizi jannatdadir. Qarang, saxovat bir daraxtdirki, ildizi jannatdadir. Shoxlari dunyoga tashlab qo'yilgandir haligi gap. Shoxlari osilib turibdi. Turi ko'p, shoxlarida turi ko'p haligi aytganimdek. Qaysi bir odam qaysi bir shoxga tirmashsa, o'sha shoh uni ildiziga oboradi. Ya'ni jannatga eltadi. Baxillik bir daraxtdirki, ildizi do'zaxdadir, shoxlari dunyoga tashab qo'yilgandir. Kimiki qaysi shoxiga tirmashsa-da, o'sha shoh uni ildiziga, ya'ni jahannamga oborar ekan. Hazrati Oysha roziyallohu anha onamiz payg'ambarimiz alayhisalomning huzurlariga bir ayol kelganiga guvoh bo'lgan ekanlar, birga o'tirishganda kirib ketdi. Aytdiki, u ayolning o'ng qo'li qurib qolgan ekan. Uyqudan tursa ishlamay qopti. Ayol aytibdiki, ey Allohning rasuli, Allohga duo qiling, duoingiz ijobat, Alloh taolo meni qo'limga shifo ato qilsin dedi. Payg'ambar alayhisalom, xo'p, qo'lingni qurib qolishiga nima sabab bo'ldi? Aytgin dedilar. Ayol aytibdi, tushimda qiyomatni ko'rdim. Qiyomat bo'layapti ekan tushimda. Qiyomatni ko'rdim. Qarasam, do'zax qizdirilgan, jannat bezatilgan. Do'zaxda onamni ko'rib qoldim. Qarasam, onamni bir qo'lida bir parcha latta bilan, ikkinchi qo'lida tog'ni tuqumida yoq turibdi. Bir qo'lida yamoq latta. Ana shu ikkita narsa bilan onam o'zini himoya qilyapti. Do'zax o'ti ajdarda yopirilib kelsa, haligi ona ikkala narsani ko'rsatsa qaytib ketar ekan. Hayron bo'pti qiz. Men, ey ona, nima uchun jahannam vodiysida turibsiz dedim. Axir siz parvardigoringizga itoatli edingiz, namozxon ro'zador xotin edingiz. Otam bo'lsa sizdan rozi bo'lganlar, men guvoh edim dedi. Otam ham sizdan rozi bo'lganlar, nimaga do'zaxda yuribsiz desa, ona aytayaptiki, ey qizim, u dunyoda juda baxil bo'lganman dedi. Musulmon bo'lganim bilan baxil edim. Bu joy baxillarning joyi dedi. Jahannam baxillarning joyi ekan dedi. Men aytdim, ey ona, qo'lingizdagi
u ikkita narsa nima dedim, onam aytdi, bu ikki narsa u dunyoda umrim davomida qilgan sadaqamida. Bir kuni bir qo'shnim chiqdi-da, qizini ko'ylagiga bir parcha yamoq so'rovdi. Menga kerak emas-ku deb berib yubordim. Bir parcha lattani. Bir kuni bir qo'shnim istirob bilan chiqib, hech narsa yo'q edi uyda, mehmon kelib qoldi. Ovqat qilaysam bir tomchi yog'im yo'q ekan. Ozgina yog' bering dedi, mana shu tuxumdagi yog'ni berdim. Bugun menga mana shu ikkov bakor keldi deyapti. Qachonki olov menga yopirilib kelsa, shuni ko'rsatsam bu qalqon vazifasidan o'tayapti dedi. Ha, otam qayerda desam, onam aytdiki, "Oting sahiy odam edi, u jannatda" dedi. Jannat tarafiga o'tdim. Qarasam otam havzi Kavsarda tepasida turib, odamlarni sug'aryapti kosada suv olib. Jannatiylarga beryapti, ichib o'tib ketyapti jannatga. Shunaqa martabada turibdi otam. Xo'sh. Odamlarni sug'arib turgan ekan. Men ey otajon, Alloh taologa itoatlik va siz undan rozi bo'lgan ayolingiz do'zax olovi bilan anaqada do'zaxda olishi yotibdi. Siz bo'lsangiz bu yerda begona odamlarni sug'aryapsiz. Onamga ham bir kosa suv bering dedim. Otam aytdiki, "Ey qizim, Alloh taolo baxil gunohkor bandalarini havzi Kavsardan ichishini harom qilgan. Taqiqlangan" dedi. Otamni qo'lidan kosani shartta tortib oldimda, havzi Kavsardan suvni olib, onamni sug'orish uchun do'zax tarafga o'tdim. Shunda bir g'oyibdan ovoz keldi. "Osi, baxil bandani havzi Kavsari bilan sug'organ qo'lingni Alloh qurutsin" degan ovoz keldi. Uyg'onib ketdim, qarasam qo'lim quruq qopti, "Ya Rasululloh, duo qiling, Xudo shifo bersin" dedi. Hazrat Oysha onamiz aytadilarki, Payg'ambar alayhisalom hassalarni bir uchini uni qo'liga tekkizib turib, bir uchi qo'llarida, bir uchini uni qo'liga tekkizib turib, "Ey bor Xudoyo, shu ayolni ko'rgan tushini hurmatidan qo'liga shifo ber" deb duo qildilar, qo'li tuzalib asl holiga keldi deyadilar. Mana bu sahovat foydasi ekan. Bir xil odamlar toza doktorga qaratadi. Respublikada bironta tabib ham qolmaydi. Sadaqa bilan tuzalib ketganlar ko'rganmiz. Oxiri endi bo'lmaydi, ishkili shuncha moli dunyoni qaqa olib ketardim deb, savob ish qilib qolay o'laman ekan deb ulashib ulashib turib, Xudo shifo berib yuborgan. Va hazlakan bas va osmondan olingan gap emas bor. Hayotda bo'lgan narsa. Shuning uchun eng yaxshisi o'shanaqa qo'l ishlamay qolishdan Xudo saqlasin. Oyoq ishlamay qolishdan Xudo saqlasin, vaqtida o'shanaqa bo'lib qolishdan oldini olganimiz yaxshida. To'g'rimi? Haqiqatda och, muhtoj, yetim, yesir. Ko'p odamlar masalan mana xonadoniga doriga pul bering deb keladi. Bu ham savob. Doriga pul yo'q, retsept yozib bergan kam bo'g'a. O'shanaqalarga bersak savob bo'ladi. Mana bu hayotjon ukamizga rahim shafqat ko'rsatayotgan yigitlarga rahmat. Har kuni namozdan keyin uylariga olib borib qo'yapti, duolarini olyapti. To'g'rimi? Mana shunaqa ishlarda mana shu hayotjonni shu ishni qilayotganlar ham haligi daraxtni bitta shoxiga osilgan. Baqa moddiy foyda bermasa ham ma'naviy yordam beryapti bular. Mana shu odamlar Allohga va oxiratga iymon keltirganlar shular. Shuning uchun bu ishni talashish kerak muhtaram jamoat. Bitta odam qilavermasdan bizga ham navbat bering. Biz ham shu ishni qilaylik, savob olaylik. Sahovatni mana shu shoxiga osilaylik, va cho'ntagimizda pulimiz yo'q bo'lsa ham mashinamiz bor. Biz ham duolarni olaylik degan e'tiqodda bo'lish kerak musulmonlar. Duo qilaylik Alloh taboraka va taolo. İlohim mana shu o'qiganlarimizga, eshitganlarimizga amal qiluvchi bandalardan qilsin. Bag'ri tosh bandalardan qilmasin. İlohim qalbimiz yumshoq bo'lsin. Qiynalgan odamni ko'rganda rahmimiz keladigan odamlardan bo'laylik. Bu dunyo o'tkunchidir. Qo'limizdan kelganicha bir-birimizga yordam berib, qiynalganlarni og'irni yengil qilib, duolarini olib yurishlikni uzoq yillarga Alloh taolo hammamizga nasib etsin. Bemorlarga shifo ato qilsin. Muhtojlarga Xudoy taolo g'oyibidan g'asinasidan mol-dunyo ato etsin. Parvardigor, mana shu peshona teri bilan topayotganlarimiz,
bir kısmını daima ana shunday joylarga ishlatib borishligimizni nasib etgin. Qalbimizdan baxillik degan baloni ko'tarib o'rniga saxovat sop qo'ygin. Allohumma salli va sallim va barik alayhi.